Yuzi kulib turgan bilan ichi dardga to'lgan qancha. Tanasi sog' yurgan bilan ruhan o'lib bo'lgan qancha. Inson bo'lib insonlardan faqat azob ko'rgan qancha. Nega endi ayamaymiz? O'zi yurak bo'lsa bir parcha, bu dunyoda g'animatmiz hammamiz vaqtincha. Yuzi kulib turgan bilan ichi dardga to'lgan qancha. Tanasi sog' yurgan bilan ruhan o'lib bo'lgan qancha. Inson bo'lib insonlardan faqat azob ko'rgan qancha. Nega endi ayamaymiz? O'zi yurak bo'lsa bir parcha, bu dunyoda g'animatmiz hammamiz vaqtincha. Yuzi kulib turgan bilan ichi dardga to'lgan qancha. Tanasi sog' yurgan bilan ruhan o'lib bo'lgan qancha. Inson bo'lib insonlardan faqat azob ko'rgan qancha.